Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, hurmatli obunachilar. Mana xudo xolasa biz keyingi ishimiz ham yakunlandi. Sezon boshlangan, zakazlar olyapmiz. Xudoga shukr, yaxshi. Mana shu hamshagidek eng trenddagi gipka kamin Iron g'ishcha fasondagisi. Bu oshroq rangi bo'lgan, yana to'qroq rangi ham bor. Mana shu obyektimiz bu yerda o'xshiga darvozaxonalar bilan 150 kvadratga yaqin bor edi. Bu o'zimizda Samarqand viloyat Pazdorg'om yer Beklarga qaraydimi? Qayerga qaraydi? Beklar, ha? Beklar mahallasida. Mana xudo xolasa xazayinda o'zi telefon ishlashib videoga olishga yordam qilyapti. Xudoga shukr, mana kamchilik bo'lmadimi bizdan? Baba, hammasi zo'rmi? Kamchilik bo'lmadi. Yana bir naqa o'tamiz. Ustalarimiz juda tez hamda chiroyli qilib, sifatli qilib tugatib ketdi. Bu yerda eski holatini ham video qilaman deganim esimdan chiqibdi. Eski holatini ham o'zi bitta video qilib, keyin bunga qo'yganmiz, ammo boshqacha bo'lardi. Chunki men o'zingiz hozir ko'rib, mana shuni baho berasizlar bu yerga. Ramkalariga, tiyagalari ham hamma narsasi o'zimizdan chiqadi. Hech qanday misol tiyaga uchun boshqa joyga borib, boshqa narsa qilish kerak emas. Xudo xolasa chiroyli obzor qilib, yaqindan olib qilib beramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Yana. Tak, ma'lumot yana berishda davom etamiz. Bu yerda kafillar ham qilingan. Kafillar ham darvozaning chetlari bilan kafil aylantirib qilingan bu yerda. Tiyagalar, mana shunday chiroyli tiyagalar ummachalari bilan hozir tugatdi ustalar. Endi hozir bu yerlar laklangan holatda turibdi. Laklar qurgandan keyin o'zi bir xilini olib ketaveradi. Va Iron g'ishcha fasonda mana shunday. Bu gipka klinker. Gipka klinker bu gipka kamin desa ham bo'lmaydi. Gipka klinker mana shunday 3 mm qalinlikda qalin bo'rtib chiqib turadi bu. Mana shunday bu. Liniyalarga e'tibor qilsangiz juda ajoyib, juda chiroyli. Hech kim buni misol gipka kamin yoki gipka klinker yoki traventin deb o'ylamaydi. Ko'chadan ko'rgan odamga g'ishtday ko'rinadi. Xuddi g'isht terilgandek. Ha, tog'a nima bo'ldi? Bir o'zingiz ko'nglingizdagi bo'ldimi? Bo'ldi, ha, zo'r bo'ldi. Siz shunday narsa xohlamadingiz? Ha, endi tog'a misol turist magazinga borib ko'rib tanlab ona qildi. Qanday bo'lar ekan Sirojdan deb ancha o'ylanib keyin oxiri shu qarorga to'xtadi. Men Xudoga shukr. Hozir endi o'ziga ham juda yoqdi. Kamchilik bo'lmadi bizdan. Ustalardan ham, materialdan ham hammasi vaqtida kelib bo'ldi. Bir haftada bo'ldi-da. Ha. Yana bitta narsani aytib o'tish kerak. Misol uchun mana shu uyda qilganimizda, uyda kelsa yoqmaydigan bo'lsa, boshqa bo'ladigan bo'lsa, mana shuni video qilib, mana shuni yaxshi gurun qilib o'tirishda imkoni bo'lmaydi. Shu narsaga ham e'tibor qilingizlar. Mana shunday remontimiz qilgan ishimiz yoqqani uchun materiallar sifatiga уже birdan ko'rib tog'a tushunar ekan, zo'r ekan deyapti. Traventin ma'qulmi, bu ma'qulmi? Nima maslahat berasiz? Traventin ma'qulmi, bu ma'qulmi? Divalni yoriq bo'lsa, bilintirmay ekan. Endi yoriq baribir Traventinda qildirgandan keyin 1 oydan keyin chiqadi-da. Krishina yorig'i 1 oyda o'zi chiqadi. Tog'a ham o'zi juda yaxshi tushunar ekan, usta ekan, o'zi Rossiyaga borib ishlab hamma narsani juda yaxshi bilar ekan. Shuning birdan tushundi bu narsa nimaligini. Endi Traventin yomonlash emas maqsad. Maqsad endi prosta bu mustahkam demoqchiman, mustahkamligi juda ham mustahkam, umri uzoq. Iminni mana shu yerda misol yomg'ir tushadi, qor tushadi, mana shu yerda qor tuda bo'ladi qish kuni, yozi bilan, bahori bilan, kuzi bilan yomg'ir urib mana bu yerga Traventin bo'ladigan bo'lsa, mana shu yer shunday o'zi 1 yil, 1,5 yilda tushishni boshlaydi. Chunki uyimiz o'zi bilan kunbotarga qarashli, kunbotarga qaraganda yomg'ir polni mana shu yerga uradi. Shuning uchun mana shu narsa tanlandi. Bunda hech qanaqa sho'rlab qolish, yo'qolmasa tushib qolish degan narsaning o'zi yo'q. Chunki bu 1 metrga 60 bo'ladi, katta list bo'ladi. Mana g'ishchalarimiz hammasi quyilgan. Quyilgan holatda bo'ladi bu. Shuning uchun bu narsaga 15 yil garantiya beriladi. 15 yil. Rangi o'zgarmasligiga ham 100% garantiya. E'tibor qilingiz, masalan, g'ishchaday qilib terilgan, lekin birontasi rangi boshqacha emas. Bir xil rangi. Даже Iron g'ishda ham bunaqa bir xillik bo'lmaydi. Darvozaxonamizga keladigan bo'lsak, darvozaxonamizni boshqacha fasonda qildik. Mana shunday oq mramor hamda qora mramordan foydalanib, shoflari, yaltillashlari hammasi ajoyib. Chetlariga qora plaster qilinib, o'rtaga mana shunday oq mramorda terildi. Hozir tugatdi ustalarimiz. Uncha uborkalarga, ularga e'tibor qilmaysizlar. Bu narxlariga keladigan bo'lsak, bu gipka kamin bu, tashqaridagi gipka klinker. Bu gipka kamin narxi kvadrati 60 ming so'mdan kleysi lak qo'shib beriladi bunga ham. Kleysi lak qo'shib beriladi.
G'ishcha fasonimizda tashqaridagi g'ishcha fasonimiz kvadrati 85 ming so'm. Kvadratiga 500 gram kley hamda ustidan uriladigan lak qo'shib beriladi unga ham. Xohlagan rangda, rang cheksiz. Masalan, mana shu gekki kamenni ham любой rangda qilib bera olamiz. Xohlagan ranglaringizda. Tashqarida g'ishchani ham xohlagan ranglaringizda qilamiz. Hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Любой rangda aytsangiz, любойdan qilib beramiz. Mana uyda oldilari ham shunday g'ishcha fasonda bo'lgan. To'rlargacha mana. Hech kim aytibman buni gepga klinker deb o'ylamaydi. Sifatiga e'tibor qilaysiz, birinchi o'rinda sifatiga. Men buni ham chiqarayotganlar juda ko'p. Chiqarib olibdi, hamma joyda chiqarib olib, lekin mana shunday liniyalari, mana bunday gladkiligi, tekisligi, ana shu narsalarga juda e'tiborli bo'lish kerak. Chunki usta tanlashda adashmaslik kerak. Hamisha professional ustalar bilan ishlash kerak. Biz ham 3 yildan beri shu narsa bilan shug'ullanib kelyapmiz. Xudoga shukr, juda ko'p obyektlarni qildik. Samarqand bo'ylab Qashqadaryo, Jizzaxlargacha ham, Toshkentlargacha ham, даже Farg'onaga ham mana shu materiallarni chiqarib berganmiz. Hech qanaqa jalov bo'lgani yo'q, hamma xursand, hammaga yoqdi, ma'qul hammaga. Bu narsaning o'ziga 15 yil garantiya beriladi. 15 yil garantiya hech qanaqa rangi o'chmasligiga, misol uchun o'zidan o'zi qo'parilib qolishiga. Mana shu devor qo'parilib tushib qolmasa, bu narsa tushmaydi umuman. Mana mahkamliklari ham, qalinligiga e'tibor qilsangiz, mana shunday qalin bo'ladi. Yana ham to'liq ma'lumot kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdan nomerga aloqa chiqaverasizlar. Manzilimiz Samarqand viloyat Pazarg'om Jumada. Juma taxta bozorida oldida magazinimiz ham bor. Yana bir reklama qilib o'tamiz undan ham. Joyga kelsangiz kataloglar bor. Hamma xildan, любой rangdan chiroyli qilib chiqarib beramiz. Xohlasangiz termopanel kerak bo'lsa, termopanel ham, termotraventin, pinablok, tomga lumboz bosish, pinadan tomga lumboz bosish, tunikalarga pina qo'yishlar, hamma xizmat bor bizda. Aloqa qilsalaringiz, даже uyni noldan ko'tarib krishasigacha qilib berishga brigadamiz yetarli. Pastdan nomerga aloqa chiqaverasiz. Buni narxi 85 ming so'm, ichkaridagi darvozaxonadan narxi 60 ming so'm. Yana ham takrorlab o'taylik. Aloqa chiqaverasizlar. Nima xizmat bo'ladigan bo'lsa, pastdan nomerda Telegram, WhatsApplar ishlaydi. Hammalaringizga katta rahmat. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmangizlar. Hamisha foydali videolar chiqadi.